assalomu alaykum aziz do'stlar sizlar bilan navbatdagi video obzorda yana diydor ko'rishib turganimdan juda ham xursandman bugun sizlarga juda ham ajoyib bir mining sayt haqida ma'lumot bermoqchiman va ushbu mining saytimiz investitsion proyekt ekanligini ta'kidlab o'tmoqchiman agar sezayotgan bo'lsangiz shu kunda mining saytlarini faqatgina bitta adminlarga tegishli bo'lganliginigina videorolik tayyorlashga qaror qilmoqdaman va ushbu tanlovni o'zimniki deb va o'zim to'g'ri tanlov qildim deb o'ylayman sababi hali hech bir ular yaratgan saytning birontasidaniyo ziyon ko'rganim yo'q va shuning uchun ham aynan bu saytni yana ishonch bilan sizlarga unutmang shunchaki tavsiya qilib o'tmoqdaman videorolikni diqqat bilan kuzating va sayt haqida beriladigan ma'lumotlarni o'zingizga qabul qilib oling biz esa boshladik montaj bo'ldi deb tasavvur qilinglar demak aziz do'stlar bugunda sizlarga tavsiya etmoqchi bo'lgan saytimiz almine sayti sayt juda juda ajoyib va deyarli skript hammasi bir xil ya'ni dizayni saytda ro'yxatdan juda ham oson mana bu yerga o'z paer kashlnizni yozasiz mana misol uchun men o'z payer raqamimni yozdim va значit tugmasini bosish orqali o'z profilimga tashrif buyuraman men saytga kuni kecha besh yuz rubl investitsiya kirgizgan edim ozroq gripp bo'lganman ogozimdan ham bilayotgan bo'lsangiz kerak shuning uchun videorolik tayyorlaolmay qolgandim lekin hechdan ko'ra kech bunga oddiy misol qilib sayt statistikasini aytib o'tadigan bo'lsam ham Hmm, sayt hozirda ancha aktiv ya'ni foydalanuvchilar soni va saytga ki investitsiya kirgizayotganlar pul chiqarayotganlar juda ham ko'pchilikni tashkil etmoqda shu sababli ham ushbu saytni sizaga tavsiya etmoqdaman unutmanglar bu shunchaki tavsiya ya'ni pul kirgizish kirgizmaslik bu o'zingizga havo hmm, sayt juda judayam yangi kuni kecha o'z ish faoliyatini boshladi bugun o'zi ikki ming to'rt yuz yetmish to'qqiz odam ro'yxatdan otgan saytdagi jami investorlar soni iki ming to'qqiz yuz sakson bir kishini tashkil etmoqda sakson ikki ming to'qqiz yuz qirq ikki rubl investitsiya kirgizilgan saytdan ro'yxatdan o'tib shunchaki pul solmasdan ham daromad olish imkoniyatiga egasiz ya'ni bu yaxshi taklif deb o'ylayman kabinet bo'limiga o'tamiz diqqat bilan e'tibor bering va sabrat tugmasini bosish orqali saytda mayning bo'lib yig'ilgan pullarni chiqarish hisobimizga o'tamiz o'tkazamiz diqqat bilan e'tibor bering успешно bo'ldi va bizda hozir chiqarish hisobimizda qirq ikki rublni tashkil etmoqda vivesи tugmasini bosaman так bu yerda qancha chiqarmoqchisan deyapti qirq ikki rubl mavjud bizda mana выплата успешно dedi endi esa payerga tashrif buyuramiz payerda hozirda olti yuz qirq to'rt rubl pul bor bir marta yangilabh beramiz va 686 yuz sakson olti rublni tashkil etmoqda hozir soat yettiyu o'ttiz yetti daqiqa yettidano'tiz yetti daqiqa o'ganda bizg pul keib tushgan diqqat bilan e'tibor bering выплата комментария проект alminerbest saytidan pul kelib tushdi qirq ikki rubl chiqargan edik qirq rubl qirq kopeek bu komissionniy tizim ya'ni ya'nipyerni o'zini ichki komissiyasi olib qolgan sayt juda judayam ajoyib va ishonchli adminlar tomonidan yaratilgan ushbu sayt adminlari uh, misol uchun qaysi uh, proyektlar aynan mana shu ispaniya yevros uh, kapital proyektini ham ular yaratishgan edi bu haqda ham sizlarga videorolik tayyorlab bayon etgan edim mana hozir ko'rsatib berishim ham mumkin diqqat e'tibor bering uh, sayt hozir ham to'lov jarayonida lekin pul solishni tavsiya etmayman aynan mana shu saytga e, hozir hozir ham to'lov jarayonda to'g'ri lekin pul solishni tavsiya etmayman ves tugmasini bosamiz bizda hozir o'n yetti sent bor atigi o'n yetti sent bor payr nol nuqta o'n yetti diqqat sredstva <coughs> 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 ko'rib turganingizdek pulni chiqarishga qo'ydik <coughs> payr коhелек mana ko'rib turganingizdek o'n yetti sent kelib tushdi hozirni o'zida lekin bu saytga endilikda investitsiya kirgizishni tavsiya etmayman men ushbu saytga investitsiya kirgizgan edim mana hozir kabinet bo'limiga o'tib o'zimni kirgizgan depozit bo'limimni ko'rsatib beray e, birinchi proyekt haqida gap ketyapti hozir просто o'sha proek adminlar tomonidan yaratilgan sayt bu sayt ham mana besh dollar kirgizgandim oltmish sent olti e, dollar chiqarib oldim bir yuzgi bir yuz yigirma soatda yuz foiz to' ber to'lab berdi hech ber qanaqa muammolarsiz biz bilan birgalikda aynan ana ana shu vaqtda investitsiya kirgizganlarni barchasi plyus ya'ni daromadga o'tdi desak ham mubolag'a bo'lmaydi endi aziz do'stlar uzr kompyuter kompyuter bosilib ketdi endi aziz do'stlar mana ko'rib turganingizdek bu yerda hozir уже bu proyektni yopamiz chunki bu proyekta pul solishni tavsiya etmayman lekin mana bu umidli yangi proyektni esa tavsiya etib qolmoqdaman mana минимальный summa viplata besh rublni tashkil etadi saytdan pulni chiqarib oldik saytda bonus bo'limi ham bor mana diqqat bilan eibor bering sabrat tugmasini bosish orqali mana har soatda bemalol bonus olish mumkin ya'ni har oltmish minutda ya'ni bir soatda bir marotaba bonus olish imkoniyatiga egasiz qolaversa bu yerda партnyorская programma ya'ni o'zingiz chaqirgan odamlarni solgan pulidan o'n foiz daromad olish imkoniyatiga egasiz kimlargadir tavsiya qilib ya'ni do'stlaringizga tanishlaringizga u bo'limi ushbu bo'limda siz soladigan pulingiz qanchalik ishlab berishi kunlik daromadi hammasini hisobi chiqib kelaveradi mana diqqatni bilantragan bo'lsangiz misol uchun yuz rubl solmoqchi bo'lsangiz kunlik to'qqiz rubl ellik kopeyka misol uchun men 500 rubl soldim saytga 500 rubl пополнениa qilganman Mana minimum 5 rubldan maksimal 500 yuz rubl besh yuz ming rublgacha to'g'ri prродолжать tugmasini bosish orqali sayt ya'ni пополнения ga otasiz peyerga o'tkazib olasiz sizni mana mana bu yerda perni tanlab bemalol saytga investiya imkoniyatiga egasiz aziz do'stlar xohish o'zingiza lekin men besh yuz rubl уже investisiya kirgizib bo'lganligim uchun ham sizlarga endilikda tavsiyaaytmoqdamanki saytdan bemalol ishlab pulingizni chiqarib olish imkoniyatiga egasiz saytdan ro'yxatdan o'tish ham judayam oson hech qanaqa muammolarsiz ro'yxatdan o'tasiz kabinet bo'limiga o'tay uzr mana hozirda menda mayning ketmoqda o'n ikki kopek yig'ilib qolibdi barcha barchaga ushbu saytni tavsiya etaman yana o'rada jicha uzilish bo'lib qoldi buning uchun albatta uzr so'rayman ko'rib turganingizdek tomog'imda ozroq muammo bor ya'ni ko'p sovuq suv ichganim uchun ham tomog'im og'riyapti <laughs> lekin aziz do'stlar saytni barcha barchaga tavsiya etgan holatda videolini <laughs> yakunlayman bu shunchaiki taklif unutmang ya'ni e, nima desam bo'ladi

o'zimning ko'nglim to'q hammaga omad aziz do'stlar <laughs> video videorolikni <laughs> yakunlaymiz galdagi video videobda yana ko'rishguncha xayr <laughs> deb qolamiz internet olamida pul katta buni unutmang